Hindiston politsiyasining bildirishicha poytaxt Dehlida 31 yoshli o'zbekistonlik ayolni zo'rlashda ayblangan 2 kishi qo'lga olindi. Voqea shanba kuni ro'y bergan. Politsiya o'zbekistonlik ayolning zo'rlanishi yuzasidan jinoyat ishini boshladi va jinoyatga aloqador boshqa shaxslar ham qidirilmoqda. CCTV kameralari tekshirilyapti. 2 oy avval O'zbekistonga kelgan jabrlangan ayol zo'ravonlardan birini tanirdi. Dehli politsiyasi komissari o'rinbosari Devender Aryaning so'zlariga ko'ra, ayol jinoyatda gumon qilinayotgan erkak bilan do'stona munosabatda bo'lgan. Shanba kuni u jabrlanuvchi bilan Dehlining Vasantkunch hududidagi savdo markazida uchrashuv belgilagan. Qiz belgilangan joyga yetib borgach, do'sti uni ikki begona kishi mavjud mashinaga o'tirishini taklif qilgan. Politsiyachilarning so'zlariga ko'ra, ular mashinada savdo markazidan chiqib ketishgan. Erkaklar shilqimlik qilganda ayol norozilik bildirgan. Shundan so'ng ayblanuvchi kaltaklangan va zo'rlangan. Janob Aryaning so'zlariga ko'ra, ular Dehliga yaqin IT shahar Gurgaongacha navbat-navbat ayolni zo'rlashgan. Jinoyatni amalga oshirgandan so'ng ular ayolni Dehlining Madangiri hududida joylashgan ijaraga olingan kvartirasi tashqarisiga tashlab ketishgan. Qiz dugonalariga bo'lgan voqeani aytib bergach, ular darhol qizni Dehlidagi AM shifoxonasiga olib borishdi. Shifokorlar o'sha zaqoti yo'q politsiyani chaqirib, ularga jinoyat to'g'risida xabar berishdi. Kasalxonaga yetib kelgan politsiyachilar yengil jarohatlangan va tahqirlangan ayolni so'roq qildi. Xabarlarga ko'ra, ayblanuvchilarning ota-onalari o'zbek ayolini politsiyaga shikoyat qilmaslikka undagan. Ayolning Dehliga nima uchun kelgani va uni Hindistonga kim chaqirgani hozircha noma'lum. Hindistonda o'zbek ayollari birinchi marotaba jinsiy zo'ravonlik qurboniga aylangani yo'q. Jinsiy zo'rlash holatlari ko'pligi jihatdan Hindiston matbuotida Dehli zo'rlash poytaxti deb ham yuritiladi. Dehli 2015-yilda o'zbekistonlik ayolni shafqatsizlarcha zo'rlash va o'ldirilganiga guvoh bo'lgan. Ayolning kuydirilgan jasadi Dehli tashqarisidagi tashlandiq joydan topilgan. Jabrlanuvchining onasi va singlisi qiz uchun adolatli qaror qabul qilinishini talab qilib, mahalliy politsiyachilardan zo'ravonlarni va qotillarni qidirib topish va jazolashni so'ragan. Ammo hozirga qadar ish sudda ko'rib chiqilmoqda. Hindiston sudlarida bunday jinoyatlar ko'pligi uchunmi uzoq kechikishlar kuzatiladi. Jabrlanuvchining onasi va singlisi foydasiz urinishlardan so'ng Hindistonni tark etdi. So'nggi yillarda Hindistonda o'zbek ayollariga tajovuz qilish va zo'rlash bilan bog'liq yana bir qator holatlar yuz berdi. Politsiya poytaxtda va Hindistonning boshqa shtatlarida o'zbekistonlik ayollar tomonidan boshqarib kelingan fohishalar to'dasini fosh etgan va uning a'zolarini hibsga olgan. Nafaqat markaziy osiyoliklar, balki so'nggi yillarda Hindistonda o'nlab chet ellik ayollar zo'rlanib, ularga hujum qilingan. Birlashgan Millatlar tashkilotiga a'zo 193 ta davlat orasida o'tkazilgan tadqiqotda ayollar uchun eng xavfli 10 ta davlat nomi aniqlandi. 10 talikka Hindiston ham kiradi. Uch jihatdan Hindiston ayollar uchun juda xavfli sanaladi. Ya'ni jinsiy va jismoniy zo'ravonlik hamda odam savdosi qurboniga ayniqsa ayollar ko'p uchraydi. 2012-yilda hindistonlik talaba qiz zo'rlanib, vahshiylarcha o'ldirildi. O'shanda millatni larzaga solgan zo'ravonlikka qarshi qat'iy qonun qabul qilindi. Shunday bo'lsa-da jinsiy zo'ravonliklar kamayganicha yo'q. Ma'lumki, Hindiston konservativ jamiyat. Mamlakatdagi hindistonlik ayollar ham ortiqcha e'tiborni tortmaslik maqsadida jamoat joylarida kamtarona yopiq kiyinishni ma'qul ko'rishadi. Kechki yolg'iz sayrlar va sayohatlardan saqlanishadi. Xorijlik ayollarni ham musofir yurtlarda xuddi mana shunday ehtiyotkorlik choralarini ko'rishga chaqirishadi. Zarina Buxoriy, BBC, Dehli.